Qo'y, o'xshamasachi? Nimaga o'xshamaydi? Ana, G'ayrat shunaqa qilib to'labdi-ku. Ha, bo'pti, pulni qaydan olamiz? Kontraktingni to'ladingmi, bolam? Aya, bugun ulgurmadimda, bank yopilib qolibdi. Ertaga to'layveraman aniq. Pulni yarmini kontragimga to'lab, yarmini tillaga bersam, kontraktga to'lardi, xursand bo'lib qolar. Ha, qolgan yarmini to'lagunimcha ishlab topib berar. Onlayn kredit olsangchi? Bironta bank bermaydi menga. Oho, xo'jam bayram qilibdi-ku. Shashlikdan ol. Qo'y, o'zi hozir hech nima yoqmayapti. Bunaqa o'ylab o'tirganing bilan pul topilib qolmaydi. Ertaga bir gap bo'lar, yur uxlaymiz. Charchadi odam. Sardor! Sardor tur! Tilla qani? Juda shu yerda nimaga bo'z techdingmi? Pulim yo'q. Ona qarang odamlar cho'li. Qanotlari yo'q, qanotlari yo'q.